Go'rkov bilan gaplashib qo'yganmiz, ukam. Qabri ham qazitib qo'yganmiz. Ha, Go'rkovni o'zi ham shu yerda ekan. Mana shu yerda qabrda bir kecha yotib bersang, chiqishing bilan puling naqd. Pulidan xavotir olma. Assalomu alaykum, Siroj aka. Va alaykum assalom. Joy tayyormi, aka? Ha, qabr tayyor. Siroj aka, odamlarni bomdodga olib keladigan bo'ldik. Ungacha mana shu bola qabrda yotib turadi. Hazillashyapsizmi? Tirik odam qanaqa qabrga yotqizib qo'yamiz? Adamlar vasiyat qilganlar, adamlarni vasiyatlarini bajarishga majburmiz, aka. Qabr sizlarniki, bilganinglarni qilinglar. Nafi tegmay qolsa qalaming, yutolmasang ranju alaming. Bismillah. Alloh. Astag'firulloh. Alloh. O'zing kechir. O'zing kechir. Alloh, o'zing kechir. Pulni oldingmi? Ha, aka, mana. 3000mi? Ha, aka, 3000. Ha, ketdi, yurchi. Ya Alloh. Ani bola-yu. Ya Alloh. O'zing kechir. Qo'yib olaring mani, qo'yib ol. To'xta, o'zingni Qoch, bos. qochlaring. Nima? O'zingni bosib ol, qayerqa shoshyapsan? Pulingni olib ketmaysanmi? Pullaring boshingda qolsa. So'ramasdan olgan bitta qopimga javob bera olmadimi? Sanlar pullaringni qanaqa qilib javob beraman? Degan zo'rlar yotibdi. Topgan.